Kim bu ayol? Hurram Sulton. Go'zal ekan. Qayoqqa? Yoqimli ishtaha. Sen kimsan? Aybegi. Qrimlik malika. Shundaymi? Xush kelibsiz. Men Hurram Sultonman. Siz haqingizda ko'p eshitganman. Odatda men haqimda yaxshi gap aytishmaydi. Ha, shunday. Sizni jodugar deyishadi. Asl jodugarlar narigi tomonda. Bayram qilishyapti.